Bizni yoshligimizda hammasi boshqacha edi. Odamlar samimiy, bolalar beg'ubor. Hech qanday telefonlar yo'q edi. Kimnidir yaxshi ko'rsak, ayta olmay yurardik. Xatlar yozardik. Kimdir bilib qolsa, uyalardik. Sodda bo'lganmiz. Hozir zamon o'zgardi. Yoshlar ham. Ular hozir bunday. Go, go, go shawty. It's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. I'm gonna make the party like it's your birthday. Go shawty. It's your birthday. Salam alaikum, okay? Tuzum salam, yaxshi mi? Okay. Ma bo'ldi, sigaret yo'mi? Mana, okay. Okay, alo yo'mi, alo? Alo, topilmaydi, brat. Brat Abdush, rahmatli ekan. Vay jigar, radnoy. Nima gap? Tinchsan? Salam, yaxshi mi? Qara. News jinnisi bor. Ajali. Qara qara. Hozir ko'rsataman senga. Ko'raylik, qani ko'raylik. Xuliganka 05. Tani sen. Men patchga tashadi jigar. O'rtoq bu mani qizim bo'ladi-yu. Jigar, chopilding. 15 ming to'rab qo'ydim. O'sha xayollardaman u qizni. Xato ish qilsan o'rtoq. Ah, PUBG kiribdi, bosoraylik o'tirman bitga. Davay. Yonib turgan g'ururingizni tuflab o'chirib qo'yishga aqlimiz yetadi. Nomu gorodu, patakomu povodu, muchu vodu. Ha, afsuski hammasi keskin o'zgardi. U paytlari hattoki futbol ham o'zgacha, jozibador va qiziqarliroq bo'lgan. Okay, bir minut to'xtang. Mashi joyda lekin azgina falsh ketdi, azgina adashdingiz mashi joyda. Xohlaysiz boru, men sizlar battle o'ynab qo'yishim mumkin, mashi temada, okay? Bo'ldi, kelishdik. Battle bo'lsa battle de. Bo'ldi, okay, mashi tema, Rishat qilib beradigan bitta bola bor. Bu hal qilamiz, okey? 5000. Okey, hal qilamiz. Da, brat. Yoshligida futbolga qiziqqan ayrim tanishlarimiz ayni vaqtga kelib, faqatgina qiziqarli uchrashuvlarnigina tomosha qiladi. Yoki umuman futbol ko'rishmaydi. Xo'sh, bunga sabab nima? Hozirgi va avvalgi futbolning farqi nimada deb o'ylaysiz? Demak, bu borada bir qancha farqlarni keltirib o'tamiz. Karim Tayn, hozirgi va avvalgi futbolning farqi. Boshladik. Dastavval avvalgi futbolning, ya'ni 15, 20 yoki 30 yil oldingi futbolning afzalliklari haqida gapirib o'tamiz. Futbol biznesga aylandi. Ayni davrda futbol haqiqiy biznesga aylandi. Ko'plab jamoalar boy xo'jayinlarga ega, tarixi va yaxshi akademiyasi bo'lmagan klublar grantlar qatorida bormoqda. Futbolchilarning narxi esa yil sayin hayratlanarli darajada ortib bormoqda. Bundan tashqari, iqtidorli futbolchilar darhol grant jamoalarga yo'l olmoqda. O'rta darajadagi klublar esa pulga muhtoj. Monako, Ajax va Benfica kabi jamoalar klub muvaffaqiyatlaridan ko'ra futbolchi yetishtirib chiqarishga ko'proq e'tibor bermoqda. Futbolda shaxsiyatlar g'oyib bo'lmoqda. Hozirgi kunda aksar futbolchilar inkubatorga o'xshaydi. Ikkita super yulduz bor. Messi va Ronaldo. Ular har mavsum oltin to'p uchun asosiy da'vogar. Avvallari esa ushbu sovrinni yutish uchun 20-30 ta teng kuchga ega charm to'p ustalari kurashar edi. Oldin simulyatsiya kamroq edi. Hammaga yoquvchi temir xarakterli futbolchilar esa ko'p edi. Roy Keane, Gennaro Gattuso, Carles Puyol shular sirasidandir. Hozir bu xildagi futbolchilar kam. Ilgari qiziqarli klublar ko'p bo'lgan. Pul ko'p narsani hal qilmas edi. Ispaniyaning Valensiyasi 2 marta Yevropa Chempionlar Ligasi finaliga chiqqan va kamtarona Deportivo va Villarreal kuchli o'yin ko'rsatar edi. Italiyada Roma va Lazio top jamoalar sirasiga kirardi. Germaniyada Wolfsburg, Stuttgart va Werder yaxshi darajadagi jamoalar bo'lgan. Ayni damda ko'p ligalarda bitta-ikkita klublar yaqqol favorit va endi chempionlik uchun kurash qizg'in bo'lmay qolgan. Xilma-xillik yo'qolib bormoqda. Ilgari har bir murabbiy, jamoa yoki chempionatning o'ziga xosligi bor edi. Capello va Trapattoni kabi qariyalar o'z uslublariga ega edi. Wenger va Rijkaard kabi romantik murabbiylarning jamoalarida joziba sezilib turardi. Taktik jihatdan kuchli Mourinho va Benitslar ham o'z qarashlariga ega edilar. Zidaning futbolchiga bosh bilan bergan zarbasi 2002-yildagi Braziliya, Beckhamning bandasi. Umuman olganda mana shunday qiziqarli holatlar juda ham ko'p bo'lar edi. O'sha paytlarda. Hozirgi futbol biroz zerikarli. Avvalgi futbol hozirgidek tez emas, lekin ayni damdagidek sodda ham emas. Hozirgi vaqtda tezkorlik katta ahamiyatga ega va ijodkor o'yinchilar unchalik qadrlanmayapti.
Qolaversa natijaga endi juda katta e'tibor berilmoqda va murabbiylarga jamoa qurish uchun uncha ko'p imkoniyat berilmaydi. Shuning uchun Atalanta kabi klublarni hozir qadrlashadi. Vaqt o'tgani sayin o'zgarishlar bo'lishi tabiiy hol. Lekin ayni vaqtda futboldagi ayrim epizodlar, qarashlar yoqimsiz va g'ashga tegadigan darajada. Lekin hozir shular ham futbolning bir qismiga aylanib ulgurgan. Albatta, zamonaviy futbolning ham afzalliklarini aytib o'tmaslik adolatsizlik bo'lardi. Hamma sohalarda bo'lgani kabi, hozir ham futbolda o'zgarishlar bo'lmoqda, rivojlanishlar bo'lmoqda. Lekin bizda emas. Hozirgi futbolda taktikaning ahamiyati. Futbolga Guardiolaning kirib kelishi menimcha, aynan meni nazarimda juda ham ko'p narsalarni o'zgartirdi. Italyancha futbol, nemischa pressing, ispancha tiki-takalarning ham ahamiyati hozirgi futbolda ancha yuqori. Ayni vaqtda Yevropada ko'plab jamoalar Guardiola shakllantirgan uslubda futbol o'ynaydi. Guardiola shakllantirgan, lekin yaratmagan. Yaratuvchi kim ekanligini esa yaxshi bilsangiz kerak. Ayni vaqtda gollar aniq uslub va o'ylangan rejalar asosida kiritiladi. Avvalgidek romantik futbol deyarli yo'q, lekin soatlab tahlil qilsa arzidigan taktik o'yinlarni kuzatishimiz mumkin. Futbol millionlar o'yini. Biz bu atamani bemalol mablag'ga nisbatan ishlatsak ham bo'ladi. Ayni vaqtda futbol katta pul manbai hisoblanadi. Transfer pullari, translyatsiyalardan tushadigan mablag', chiptalardan tushadigan foyda shular jumlasidandir. Balki bular avval ham bo'lgan deyishingiz mumkin. Hozir bu masshtab kattalashdi. Ishonavering, ancha kattalashdi. Homiylar soni ortib bormoqda. Aniqrog'i, futbol yaxshi marketing uchun yaxshi bir vosita bo'lmoqda. Biror mashhur futbolchi sizning mahsulotingizni reklama qilib bersa, samaradorlikni o'zingiz ko'raverasiz. Bundan tashqari jamoalar homiylik shartnomalaridan ham ancha ko'p foyda olmoqda. Misol tariqasida, APL jamoalari o'tgan yili homiylik shartnomalaridan 1.5 milliarddan ortiqroq pul olgan. E'tibor bering, birgina Manchester City'ning o'zi 50 dan ortiq kompaniyalardan hamkorlikka ega. Real'da homiylar soni misli ko'rilmagan darajada, ya'ni 70 ta. Albatta, hozir futbolchilarning turmush tarzi ham avvalgidan ancha yaxshiroq. PSG'da jarohatlardan bosh chiqmaydigan Neymar 31 million euro maosh oladi. Hech qisi yo'q. Neymar Paris klubi brendiga katta ta'sir o'tkazadi. Maydonga tushmasa ham mayli. Jamoalar katta moliyaviy qudratga ega bo'lib borgani sayin, yaxshi, jahon darajasidagi futbolchilarga talab tobora kuchayib bormoqda. Kim ko'p to'lasa, kuchli futbolchi o'sha jamoada o'ynaydi. Ammo an'analarchi. Jamoaga bo'lgan sadoqat qani? Deyishingiz mumkin. Biroq, zamonaviy futbolda bu narsalarga shunchaki tupurib qo'yilgan. Futbolning ommaviyligi oshdi. Yangi davrning yana bir plus tomoni bu ommaviylik. Avvallari dunyoda futbol rivojlangan davlatlar sanoqli edi. Braziliya 5 marta jahon chempioni bo'lgan. So'nggi 4 mundialda Braziliyani dog'da qoldirishyapti. Demak, pentakampionlardan kuchliroq jamoalar ayni vaqtda bor. Xuddi shunday. Qora qitta o'zining bahaybat, jismonan kuchli futbolchilari bilan mashhur. Ular Yevropa klublari uchun ayni vaqtda fabrika. Tabiiyki, Yevropada o'ynagan katta nomlar o'z terma jamoalarida ham foyda keltiradi. Osiyoda Yaponiya, Koreya, Avstraliya va Eron so'nggi 20 yillikda kuchli bo'lgan. Qatar ispaniyalik mutaxassislar yordamida o'z futbolini rivojlantirdi. Saudiya Arabistoni, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari, Tailand va hatto Hindistonda ham futbol rivojlanmoqda. Hayotgancha, bizda 17 yoshli Nodirbek Abdusattorov shaxmat bo'yicha jahon chempioni bo'ldi. Biz hozircha shu bilan maqtanamiz. Iqtisodiy va harbiy tomonlama gigant bo'lgan Amerika futbolda, o'zlarining tilida aytganda sokkerda unchalik ham kuchli emas edi. Lekin yaqin 20 yil ichida AQSh Germaniyani, Ispaniyani, Braziliyani mag'lub etsa va jahon chempionatlarida muvaffaqiyatli ishtirok etsa, ajablanmayman. Boisi bu yurtdan ko'plab iqtidorli futbolchilar yetishib chiqmoqda. Pulishich, Reyna, Dest, McKennie, Veya kabi yosh yulduzlar Yevropaning kuchli jamoalarida to'p tepmoqda. Shuningdek, so'nggi yillarda turnirlar soni ham ortib bormoqda. Konferensiyalar ligasi, Millatlar ligasi, bundan tashqari 1993-yilda tashkil etilgan MLS ham tobora kuchli ligaga aylanib bormoqda. Xullas, futbol yil sayin o'zgarib bormoqda. Avvalgidan ko'proq maosh, avvalgidan ko'proq auditoriya. Menimcha faqatgina shu xolos. Birda kattani, birda kichikni so'zini tingla. Bu masalaga keladigan bo'lsak, kattalar bizdan ko'ra ko'proq yashagan.
Bizden göre köprak tufli yırtken. Tufli pritom. Şunçaki yaptı. Köprak davri yaşayan insan sıfatı üstün etniketlerine berip koyuşumuz mümkün. Lekin yana bir tomoni bor. Ular yangilikni har doim ham qabul qila berishmaydi. Biz yoshlar, umumiy qilib aytayapman chunki o'zim ham yoshman. Biz yoshlar har doim yangilikka intilib yashaymiz. Yangi modeldagi telefon, yangicha kompyuter, Bluetooth naushnik, so'nggi modadagi kiyim. Umuman, hamma jabhada biz yangilikka intilib yashaymiz. Biz hozir ko'rib turganlarimiz va foydalanayotganlarimiz mukammal va eng zo'ri. Balki rostdan ham shundaydir. Unday bo'lmasligi ham mumkin. Ya, akada svet o'chib qoldi. He, nima qilib bo'lsa ham tugatib qo'yilgi, nima bo'ldi svet o'chdi? Mana sham topaylik. Bormi? Topiladi. Olib beringlar. Sham olib beringlar. Tugatib qo'yilgi. Azizlar, bu masalada qaysidir tarafga yon bosish niyatim yo'q. Fikr bildirish sizdan. Izohlarda yozib qoldiring. Va albatta videoga like bosib qo'yishni unutmang. Ko'rishguncha.